Ana 60 ga 12 8 mingta tovuq boqilsa bo'ladi. 3 ta ventilyator qo'yilgan, sharoitlari zo'r, to'k, hamma narsa qo'yilgan. Sotiladi. Sotilmaydi. Shuni uzr hammalaringizga. İcaraga beriladi. Bir oylik icara pulusi 5 milyon aytilyapti. Marhamat, ekranınızdaki nomerlarga chiqaverasizlar. To'liq video kanalda bor. Videoni o'tkazmasdan like gumlatinglar. Bismillahirrahmanirrahim. Mana sizlarga aytib o'tib ketgan 50 voltli dujokni ko'rsatib o'taman. 600 ta aholiga bemalol to'k ishlab chiqarib beriladi. Bu yerda ikkita yangi akkumulyatori bor. Osha ikkita akkumulyator bilan qo'shib beriladi sizlarga. Bu endi yomg'ir yoqqanligi uchun akkumulyatorlarni ichkariga kirgizib qo'yganlar. Mana yangi SSR davridagi narsa ishlab turibdi bu. Hozir shu yerni polna to'kini ishlab chiqarib beryapti. Narxini ham aytib o'tib ketamiz. Mana yangi, hech qayeriga hech narsa tegilmagan yangi narsa. Motorlari ham zo'r. Ventilyatorlar ham hamma narsasi ishlab o'tiribdi. 60 talik ha? 60 talik ekan aka-ukalarim, bu 50 talik demoq, 60 talik bemalol 600 ta aholiga bitta rayon bo'yicha ham to'kni bera oladi bu. Mana hamma tarafidan ko'rsatib o'taman sizlarga, ishlab turibdi. Buni tushunadigan mutaxassislari bo'lsa agar, o'zi yaxshi biladi. Mana bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaveringlar. Video davomida yana bir ma'lumotni aytib o'tib ketaman dedim. Mana shu yerda ko'rayotgan bo'lsangizlar, agar to'g'rida tavxona uchun joy taxlangan, tavxona qilaman degan aka-ukalarimiz bo'lsa, bular tavuqlarni boqaman deb o'tirgan yoki tuxum yo'nalishida 60 metrga 12. 60 ga 12 ha joyi. 60 ga 12 bemalol to'k, gaz, hamma narsa bor sharoitda. Kimda kim qilmoqchi bo'lsa agar shu biznesni bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaveringlar. Ijaraga beriladi faqat, sotilmaydi, ijaraga beriladi kelishilgan holda. Mana dvijokni zo'rlari mana bu yerda, mana bunisi ham bor, bu ham beriladi, mana a'lo holatda ishlab turibdi. Bu shunday narsaki, mana bu yerda kabellarni ham zo'rlardan, liniyalar mana shu kabellari bilan sizlarga beriladi. Shunday narsa bu, tukni pas olib beradi yo boshqa emas. Naborot tuk yiz pas bo'lsa borku, bu dvijok naborot ko'tarib beradi. 380 gacha ishlaydi bu. 380 gacha ishlaydi. Tuk pas yo'q, yo'q demaydi. Naborot tukni kuchaytirib bersa kuchaytirib beradi, lekin kam olib bermaydi. Buldozerni ham aytib o'tib ketamiz. Buldozer ham sotiladi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 5000 dollar aytilyapti. Yanada savdosi bor aka-ukalarim. Kimda kim o'z tavxonasiga bo'ladimi, parniklarga bo'ladimi, kattagina bir kirpich zavodga bo'ladimi, boshqa yerlarga bemalol ishlatsangizlar bo'laveradi akalarim. Telefon raqamlariga aloqaga chiqinglar, sizlarga kelishtiribgina beriladi. Buldozerni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Buldozer ishlab, mana shu yerdagi baliq havzalarini o'zi qozib, o'zi ishlagan buldozer ham ishlab turibdi. Lekin mashina narsada aka-ukalarim, mayda dvijokchalarni olasizlar, to'k aytganday bera olmaydi, boshqa narsa bo'lsa ham bu ishlayveradi bemalol. Standart bu. Xalastoy xotga ishlasa aka-ukalarim, 1 soatga bu 2 litr salarka yeydi. Agarda ko'p joyini yoritib beradigan bo'lsa, ko'p ishlaydigan bo'lsa, 1 soatda 15 litr salarka bilan ishlaydi bu. Mana. Bu yerda o'zlari ishlatib o'tirgan bo'lganlar, kechagacha ishlatib o'tirgan bo'lganlar, bunga yana bitta o'zlariga maydaroqdan olib kelganlar. U 20 dedingizmi? Ha, 10 talik olib kelingan. Buni sotuvga qo'yganlar, ishlab o'tirgan narsa bu. Bemalol kelsangizlar, ishlatib yoqib olib ketaverasizlar aka-ukalarim.
hamma narsa bor. Buni keyin yana bir narsani aytib o'tib ketaylik. Ishlamay qolsa yo ustosi, zatchasi hamma narsasi bor. Javob topib beriladi ustolarigacha sizlarga aytib o'tib ketiladi. Ishlab turgan narsa bu. Mana aka-ukalarim, ishlab turgan buldozer sotiladi. Agarda kimda-kim kirpich zavodga yoki boshqa ishi uchun kerak bo'ladigan bo'lsa, yangi ishlab turgan buldozer sotiladi. Mana kecha o'tgan kuni men hozir qozilgan joyini ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Ishlab turibdi bu. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Buldozer sotiladi. Buni ham narxini aytib o'tib ketamiz. Ishlab turgan buldozer. S-Breeze o'tdi. Buni ishlatib yurganlar yo'q, bilganlar bo'lsa agar, rasxotini ham o'zi yaxshigina tushunadi aka-ukalarim. Mana ko'ryapsizlarmi? Bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaveringlar. Firmachi akalarimizga juda asqotadi. Olasizlar o'zlaringiz firmalaringizda ishlatsangizlar ham bo'laveradi. Kirpich zavodlarga ham zo'r ketadi. Akamizni o'zlari mana shu bilan bitta balg'avuz ochganlar. Hozir o'sha balg'avuzani ham ko'rsataman sizlarga. Buni narxini ham hozir aytamiz. Ina narxi shampun 5000. 5000 dollar aytilyapti mana shuni narxi. Ishlab turgan kimda kim aytyapman-ku. Akalarim, agar kelsangizlar, dujokam, bu ham sizlarga ishlatib, haydab ko'rsatib beriladi. Bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Manzil yana eslatib o'taman. Buxoro viloyati, Jondor tumani, Navoiy kolxozi, Sharislon qishlog'ida. Hozir ochilgan balg'avzani ham sizlarga ko'rsataman. Mana aka-ukalarim, ko'ryapsizlarmi? Mana shu buldozer bilan mana shu yerda balg'avza ochgan aka-ukalarimiz yomg'ir yog'ganligi uchun endi to'xtab qolgan. Mana shu yerda yana chuqur qilib balg'avza qiladilar. Mana bu yerni ham mana 4 ta joyga shu yerga o'zi balg'avza ochgan. Mana shu texnikani o'zi 4 ta balg'avza ochgan. Dujokam 5000 dollar. Buldozer ham 5000 dollar aytilyapti. Bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Mani o'zimga ham aloqaga chiqsangizlar bo'laveradi aka-ukalarim. Olaman degan aka-ukalarga bemalolgina kelishtirib beramiz. Yana aytib o'taman, mana bu yerda 60 ga 12 joydagi tovxona ham ijaraga beriladi. Hamma sharoitlari qilib qo'yilgan. Bemalol tuxum yo'nalishidami, go'sht yo'nalishidami? Bemalol tovuqlaringizni boqib, o'zlaringizni bizneslaringizni qilishlaringiz mumkin. Ijaraga beriladi faqatgina. Mana shu buldozer bilan, mana shu yerlar polna shu buldozer ochib ishini qilgan. Yanada ishini qilib beradi sizlarga aka-ukalarim. Bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaveringlar.